Blackpink sening hududingda farishtadek salom, oxiri shaytondek xayr. Har safar telbadek baxtortidan to'lash kerak bo'lgan narx bor. Bu javobsiz sinov go'yo oldisam ham yana ha deyman. Bechora hislarimning qo'li men muzik seviga sevaman deyman. Mana keldim eshikni tepib. Eng kuchlisan bir qo'rqma. Oddiy zerikarlik sevgi yetmaydi. Yana bir ko'proq yana o'zing yopishib olasan chetga kelib, bir so'z bilan yana kulib yuborasan. Titroq qizil hayajon jannatdek tuyuladi, lekin balki sen buni tushunmassan. Menga qara, senga qara, kim ko'proq og'riqni his qiladi? Sen aqlisanmi, kim ekan o'zi? Ko'zlardan qonli yosh oqsa agar kechirasan, kim aybdor? Nima qilay? Men ojizman, bardosh bera olmayman. Ko'zlarimni zo'rg'a yumib, sevgi nafasini to'xtatishim kerak. Keling bu sevgini yo'q qilamiz. Ram pa pam pa pam pa pa. Keling bu sevgini yo'q qilamiz. Ram pa pam pa pam pa pa. O'zimni gunohkordek his qilaman, u bilan bo'lish olov kabi yig'layman. U dedi, sen jinniga o'xshaysan, rahmat azizim, hammasi sen sabab. Men butunlay adashtirdim uning sevgisi eng yoqtirgani. Lekin seni va men birga afsuski xavfli bo'lishimiz mumkin. Omad menga, emas senga, oxir oqibat yolg'on, biz yolg'on gapirdik. Xo'sh, nima bo'pti? Agar seni unutib yuborsam, kechirasan. Lekin afsuslanmayman, nima qilay? Men ojizman, ko'z yoshimni yashirib, sevgi nafasini uzishim kerak. Keling bu sevgini yo'q qilamiz. Ram pa pam pa pam pa pa. Keling bu sevgini yo'q qilamiz. Ram pa pam pa pam pa pa. Biz hammamiz shunday sevgini boshdan kechiramiz, u ba'zan seni yig'latadi. Sevamiz lekin u sekin ichimizdan yo'q qiladi. Biz bu sevgini yo'q qilishimiz kerak. Achinarli, lekin haqiqat uni yo'q qilish kerak. U seni ham yo'q qilishdan oldin yo'q qil bu sevgini. Bu achchiq haqiqat, uni yo'q qilish kerak. Keling bu sevgini yo'q qilamiz.